بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم أزيز هاميرتلر قرمتلي مؤمن مسلمان لار بغون كل لار دا شعبان ؤينين ون الله نسيب كل سيزلر بلان نسوي شعبان دو اتكزب براءات دا دو mana juma kuniga ham yetib keldik butun olamda bo'layotgan bu bo koronavirus muammosi butun insoniyatni bugun tafakkur qilishga o'ylashga tavba qilishlikka sababchi bo'layotgan bu bo ofat afsuski bizni yurtimizda ham bo'layotganini qayta qayta eslatyapmiz ming afsuslar bo'lsinki juma namozlarida ishtirok et olmayapmiz ming afsuslar bo'lsinki bugun hatto masjidimizda turib mana maviza qilmayapmiz bugun hammani uyda o'tirib masofaviy ishlashlikka targ'ib qilar ekanmiz biz ham bugun sizlar bilan juma maizasini to'g'ridan to'g'ri ko'rsatuv qilib e, facebook orqali bo'lsa ham sizlarga yetkazishga harakat qilib turibmiz muhtaram azizlar <coughs> albatta bu mo'min musulmon odam har bir bo'layotgan holatni to'g'ri baholab bir imtihon deb biladi bu virusni kelishligi ham bir imtihon azizlar alloh taolo qur'oni karimda aytadiki asazubilla ya'ni alloh aytyaptiki u olloh sizlarni qaysi biringiz yaxshi amal qilishligingizni imtihon qilmoqlik uchun sizlarga o'lim va hayotni yaratdi deydi demak bizlarga o'lim va hayotni berishlikdan ko'zlagan maqsad azizlar qaysi birimizni yaxshi amal qilmoqligimizni imtihon qilishlik biz imtihondamiz azizlar mana shu imtihondan eson omon yaxshi o'tib olsak ollohni huzuriga borganda bizga va'da qilingan mukofotlar jannat nasib qiladi bugun mana shu imtihondan o'tishlik uchun boshimizga bunday bir sinovlar kelganda bunga faqatgina sabr bilan matonat bilan yondashmoqligimiz kerak va yaxshi amallarni ko'paytirishlik imkoniyati bo'lyapti bugun hammamiz uyda o'tiribmiz azizlar ko'proq uyda bo'lyapmiz mana shu uyda o'tirganligimizda nima bilan mashg'ul bo'lyapmiz ana buni bugun imtihon qilishimiz kerak o'zimizni o'zimiz chunki bu imkoniyat edi bu g'animat edi bo'shligimiz ham g'animat ekan bu uyda turib biz yaxshi amallarni nimasini qilyapmiz qani aytingchi uyda o'tirgan holatimizda hozir e, ming afsuslar bo'lsinki hamma buni ba'zi birlari e, uyda o'tirishlikda shunchaki bir boshqalarni ustidan e, mazax qilish deb o'ylayapti e, har xil video ko'rsatuvlar ham chiqarayotganlarini ko'ryapmiz o'zini uyini yoki yeayotgan taomini butun ommaga ko'rsatayotganlarni ham ko'ryapmiz uyda o'tirish deganda azizlar yaxshi amal qilish undan foydalanib qolishligi kerak biz qayta qayta aytgan bir hadisni bugun yana bir eslatmoqchimiz sizlarga rasulimiz alayhissalotu vasallam imom buxoriyda kelgan hadis ibn abbos roziyallohu anhudan aytiladiki rasulimiz alayhissalotu vassalamni deganlar ya'ni ikkita ne'mat bor ikki ne'mat borki buni insonlar hech hech qadriga yetmaydida deydilar bu ikki ne'mat qaysi ne'mat desa aytadiki bu sihat salomatlik va xotirjamlik biz bu hadisni judayam ko'p aytganmiz e'tibor bersangiz qayta qayta ko'p gapirganmiz eng katta ne'mat ikkita ne'mat bu xotirjamlik va salomatlik deb hatto mana shuni odamlar o'z vaqtida tushunmagan to'g'ri aytishimiz kerak hattoki biz ham buni gapirganimiz bilan bugungidek bu hadisni mohiyatini his qilmagan ekanmiz xotirjamlik va salomatlik naqadar ne ulug' ne'mat ekanligini bugun bilyapmiz zero alhamdulillah hammamiz salomatmiz uyimizda o'tiribmiz lekin azizlar xotirjamlik yo'q qalbimizda xavotir bor demak mana shu ikki ne'matni g'animat bilish kerak bugun farog'at ya'ni bo'shlik vaqtingizni uyingizda g'animat biling azizlar uyingizda o'tirib boshqa ishlar bilan shug'ullanish o'rniga ma'rifat bilan ma'naviyat bilan shug'ullaning kitob o'qiylik ko'proq uyimizda o'tirganda ko'proq kitob o'qiylik duo qilaylik zikr qilaylik barcha xayrli ishlarni bugun imkoniyati bor ekan qilib olaylik anchadan beri bolangiz bilan shug'ullanmagan edingiz bugun bolalaringiz bilan farzandlaringiz bilan shug'ullanish imkoniyati turibdimi bundan unumli foydalanish kerak boshqa boshqa ishlarni qo'yib azizlar faqat shu narsa bilan shug'ullanmoq kerak payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam aytadilarki ya'ni musulmon kishini islomini go'zalligi foydasiz narsalarni tark qilishligidadir dedilar qarang musulmon kishini islomini chiroyliligi ki, uni foydasiz narsalarni tark qilishlik bilan foyda bermaydigan narsalarni tark qilish kerak foydaligini qilish kerak bu hadisni hamza kinoniy rahiulloh aytgan ekanlarki mana shu hadis hozirgi biz aytgan hadis rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadislari ya'ni islom musulmon ıslam... kishining islomini go'zalligi foydasi narsani tark qilish degan hadis deydilar islomni uchdan biriga teng dedilar qarang islomni uchdan biriga amal qilish bilan hisoblanar ekan mana shunga amal qilgan odam islomni uchdan biriga amal qilib qo'yibdi ya'ni bekorchi narsani tark qilishlik bilan shuning uchun ham bugun uyimizda o'tirganimizda azizlar u kunni bekorga o'tkazmaylik bundan foydalanib qolaylik chiroyli e amallarni qilib olaylik mashhur tobeinlardan hasan bashriy rahmatulloh alayhi vaqtini qadriga yetish haqida quyidagi iborani aytardi ekanlar ya ibn ya'ni hasan basriy rahmatullha aytyaptilarki ey odam bolasi sen ma'lum bir kunlardan iboratsan agar seni qachon kuningdan biri o'tsa demak seni bo'lagingdan bir qismi ketdi degan ekanlar demak inson kunlardan iborat bittasi o'tdimi kunimizdan bir qismi o'tdi soatga qarab tursak o'sha soatning millari o'tdimi bu tarix u tarixga aylanadi shuning uchun ham azizlar biz umrimizni biror bir bekorchi narsaga sarflamasligimiz kerak azizlar umrimiz cheklangan ekan o'tayotgan har bir onimizni g'animat bilib qadriga yetsak va hamisha bizni foydamizga ishlatishga harakat qilishimiz kerak esimizdan chiqarmaylikki qiyomat kuni har bir shaxs ollohni huzurida bo'lganda qiyomatda birinchi qabrdan turilgan mahalda so'raladigan hadisni keltiryaptilar rasulimiz alayhialotu vassallam al qiyomat al qiyamat kunida deyapti payg'ambarimiz alayhisalom bandani to'rt narsadan so'ralmaguncha qadamga bir qadam bosishlikka ruxsat bermaydi Hatta al an to'rtta narsadan so'ramaguncha qadamini bosishlikka ruxsat bermaydi bu nima ekan birinchisi an umrihi birinchi umrni so'rar ekan umrni nimaga fano qilding nimaga o'tkazding deb so'rar ekan alloh taolo qarang qabrdan turganimizda qiyomatda birinchi so'raladigan narsa umr bo'lyapti umrni nimaga sarfladik mana buni bugun hisob qilishimiz kerak ertaga allohni huzurida shunga javob berishga tayyorgarlik ko'rishimiz kerak nima deymiz umrni nimaga sarfladik g'iybat ig'vo bekorchi narsalarga sarfladikmi o'yin kulgi maishatgami yoki ibodatga toatga yaxshilikka ezgulikka sarfladikmi mana bu narsani bugun bilishimiz kerak azizlar vnshababi va ikkinchi so'raydigan narsasi yigitlikdan so'rar ekan fima ablahu yigitlikni nimaga sarflaganimiz ya'ni eng kerak bo'ladigan yigitlik mana shu yigitlikni qanday o'tkazganimizni so'rar ekan bugun yoshlarimiz uyda o'tiribdilar lekin qarangki davlatimizni yaratayotgan imkoniyati uyda ham bekor o'tirmasin deb onlayn tarzda o'quv dasturlarini beryaptir buni o'qish kerak bekor o'tirmaslik kerak o'qishimizni davom ettirish kerak yoshlarimiz uyda o'tirib ta'limini boshqa ishlarini xayrli ishlarni qilishligi kerak toki buning uchun ollohni bergan imkoniyati yoshligini bekorga sarflamaslik kerak v va molidan so'rarkan alloh taolo insonga bergan molini qayerdan topganini va qayerga sarflaganini moli dunyo meniki xohlaganimni qilaman deyishga haqqimiz yo'q ekanda birinchidan bu ollohni bizga bergan omonat uni qayerga sarflayapmiz riyogami u olloh bergan pullarni ko'chaga hammaga ko'rsatib sochyapmizmi moshinani ustiga sochib boshqaga sochib yuribmizmi yoki bo'lmasa bekorchi o'zimizni ko'rsatyapmizmi va uni qayerga sarflayapmiz uni joyiga sarflash kerak azizlar uni joyi o'zingizni oilangizga sarflang ota onangizga sarflang va albatta beva bechoraga kambag'alga sarflang ana o'shanda siz sarflagan molingizga allohni huzurida ajr olasiz va oxirgi so'raydigan narsasi qiyomatda ilmdan so'ralar ekan o'sha ilmga qay darajada amal qilganligimiz ya'ni nima ilmni oldiku va bunga qanday amal qildik mana hozir biz aytayotgan narsa ham ilm bunga amal qilishligimiz uchun ham qiyomatda so'ralamiz amal qildikmi deb ahli ilm o'qigan narsasiga qay darajada amal qilyapti eshituvchi eshitgan ilmiga qay darajada amal qilyapti mana bu narsaga qiyomatda javob berar ekan demak azizlar biz umrimizni zoya qilmasligimiz kerak muhtaram azizlar uyda o'tirib hamma narsaga vaqtimiz yetarli bo'lgan paytda ko'proq kitobxonlikni yo'lga qo'ysak yaxshi bo'laredi ko'proq kitob o'qishimiz kerak hozir elektron kitoblar ham bor mana internet orqali xohlagan kitoblarimizni topib o'qishimiz mumkin bolalarimizga farzandlarimizga kitob musobaqalarini qilaylik mushoiralar o'tkazaylik savol javoblar qilaylik yoshligimizda shunday bo'lardi kattalarimiz uyda o'tirib aka ukalarni o'tkazib otalarimiz ustozlarimiz savol berardilar san nimani bilasan deb ba'zan xaritadan savol berilardi mana hozir dinimizdan savollar beriladi hamma narsani bugun o'rganish imkoniyati bor hasan ibn sahl rahmatulloh alayhi shunday degan ekanlar ma'mun Ma uxlaganda atrofida kitoblari turar edi uxlashdan oldin ham kitob o'qir edi uyqudan uyg'onib ketgandan keyin ki, ham kitob o'qir edi derar ekanlar qarang mamun rahmatullah aliy shunaqa odatlari bor ekan yonlariga kitob bilan uxlab qolar ekan turganlarida ham kitob bilan o'qir ekanlar u kishi maslahat berari ekan yolg'izlik g'urbatini kitob o'qish bilan yengin zero kitoblar so'zlaguvchi tillar va tikilib turuvchi ko'zlardir bugun uyda zerikib internetda har xil bekorchi bo'lmagan roliklarni chiqarib hammaga masxara bo'lib o'zini ham boshqalarni ham noqulay etke, holatga qo'yayotganlarini ham ko'ryapmiz uni o'rniga vaqtingizni qanday o'tkazishni bilmayotgan bo'lsangiz kitob ila o'tkazing ekanda kitob bilan o'tkazish kerak azizlar mana shu kitob bugun bizni vaqtimizni ketkazishlikka eng yaxshi samara birinchidan vaqtimiz ketayotganiga isrof bo'lmaydi ikkinchidan ilm olamiz ma'rifat olamiz shafiq ibn ibrohim al balhiy aytadilarki biz abdulloh ibn muborakka nima uchun namoz o'qib bo'lganimizdan so'ng siz biz bilan birga o'tirmaysiz deb savol bergan edik deyaptilar ya'ni abdulloh ibn muborak shunaqa ekanlarki namoz o'qiganlaridan keyin darhol ketib qolar ekan ular bilan hech o'tirmas ekan hayron bo'lishdi shunda abdulloh ibn muborak o'zini tanishlariga do'stlariga qarab aytibdilarki sahobalar va tobiinlar bilan birga o'tirishga ketaman debdilar qarang sizlar bilan o'tirish o'tirmasligimni sababi man tezroq borib sahobalar va tobeinlar bilan birga o'tirishim kerak ular hayron bo'lib sahoba va tobeinlar qayerda ekan debdilar axir bu mahalda tobeinlar ham sahobalar ham o'tib ketgan bo'lsa deganda kitob o'qiyman shunda ular haqida qilgan ishlari haqida bilib olaman go'yo ular bilan o'tirgandek bo'laman degan ekanlar demak kitob o'qish go'yoki ular bilan suhbatlashish azizlar donolarimiz aytadilarki kitobni yoqib yuborish og'ir jinoyat biroq dunyoda undanda og'irroq jinoyat bor u kitob o'qimaslik degan ekanlar kitobni yoqib yuborish o'zi og'ir jinoyat lekin undan ham yomoni kitob o'qimaslik bugun hammamiz savol berish kerak o'zi umr mobaynimizda nechta kitob o'qidik deyarli ko'pchiligimiz kitob o'qimay qo'yganmiz azizlar xoh u aytaylik diniy kitob bo'lsin xoh ilmiy kitob bo'lsin xoh badiiy kitob bo'lsin lekin kitob o'qimay qo'ydik ana shuning uchun bugun uyda o'tirish imkoniyati balkim bizlarga mana shu uchun bir ollohni bergan imkoniyatidir kitob o'qib olishlikka hukmolardan biri shunday derarkanlar bu dunyo uch kundan iborat kechagi kun o'tib ketdi ertangi kun sen unga yetib borishing noaniq bugun sen uchun mana shu buguning bilan yasha hozir mana haqiqatdan ham bu dunyo uch kun ekan kelajakni o'ylab diqqat bo'lmaylik endi nima bo'larkan boshqa ollohga omonat tavakkal qildik o'tib ketganlarga pushaymon bo'lmaylik bugunimiz bilan yashaylik ya'ni bugungi imkoniyat bizniki ekan mana shu bugunimizni chiroyli yo'lga qo'yib toatimizni ibodatimizni ma'rifatimizni xayrli ishlarimizni qilib olishliimiz kerak abdulloh ibn masud roziyallohu anhu ki, quyosh botib kunim o'tib menga berilgan muhlat qisqarib unda amalim ziyoda bo'lmaganiga ge, achinganim kabi biror narsaga achinmadim degan ekanlar umar ibn abdulaziz rahmatulloh alah aytadilarki kecha va kunduz seni jismingga o'z ishini ko'rsatyapti demak sen ham ularni g'animat bilan foydalanib qol haqiqatda kecha va kunduz jismimizga o'zini ishini ko'rsatyapti kun o'tgan sari qarib boryapmiz ko'zimizni nuri ketib boryapti qaddimiz bukilib boryapti zehnimiz ketib boryapti shunday <laughs> ekan biz bu kundan unumlik foydalanib qolishligimiz kerak ulamolar umrlarini hech ham zoya qilmagan ekanlar azizlar muhaddis faqiy imom navoiy rahmatulloh alayhi qirq yil umr ko'rgan ekanlar bor yo'g'i qirq yil umr qarang qirq yil umr ko'rib imom navoiy besh yuzta kitob yozgan ekanlar besh yuzta kitob muhaddislar sultoni imom buxoriy rahmatulloh alayhi ilm sirlari bilan qiziqib dunyoni kezib oltmish mingdan ziyod hadis to'plagan mahallarda o'n olti yoshgadan endi o'tgan edilar mana buni muhimligini abu hurara roziyallohu anhu hu, o'n ikki ming marta xolidin marvon esa yuz ming marta tasbeh aytar ekanlar ibn hazim rahmatulloh alayh barcha kitoblarni yonib ketdi kitoblari yonib ketadi shunda u u zotni hayotida bo'lgan narsani keltiradilarki ibn hazim rahmatulloh alayhni hamma kitoblari yonib ketadi shunda u zot ularni hammasini yoddan aytib boshqatdan tiklab bergan ekanlar juda katta kitoblari yonib ketib qolganda hammasini yoddan boshqatdan yozib o'zlari tiklagan ekanlar demak umrlarini hech zoya qilmaganliklari nishonasi imom qatoda rahmatulloh alayhi bir tuya kitobini yodga olgan ekanlar imom shofiy rahmatulloh alayhi aytgan ekanlarki oq ok narsaga yozilgan har bir narsa borki yot oldim degan ekanlar qarang mana shunaqa umrlarini chiroyli o'tkazganlar mana shu hindiston diyorida yashab o'tgan mashhur olim bor bizni ahli sunna imomi azam mazhabidagi eng katta olimlardan hazrat ashraf ali tahanoviy Taha rahmatulloh alayhi aytadilar qisqa umrida bir yarim ming kitob yozgan ekanlar bir yarim mingta kitob demak bular umrlarini bekorga o'tkazmagan bularni yozgan kitoblari bilan umrlarini hisob kitob qilsak yetmaslik kerak ekan umr shu kitoblarga qanday qilib bunaqaga erishdi bular uxlamaslik kerak ovqat yemaslik kerak lekin bular vaqtdan unumli foydalanganligi uchun alloh bularni umriga baraka bergan yani ana shuning uchun ham biz ham umrimizni har kez isrof qilmasligimiz kerak bir kishi do'stdan so'ragan ekanki uyingizdan <gün> ishxonangizga borguncha yo'l qancha vaqt oladi desa solih odamlardan birlari aytibdilarki agar yo'l tiqilish bo'lsa sakkiz yuz tasbeh agar yo'l ochiq bo'lsa ikki yuz ellik tasbehni oladi degan ekanlar qarang masofani ham zikr bilan o'lchayaptilar yo'l ochiq bo'lsa ko'proq bemalolroq bo'lmasa ko'proq bo'lmasa ozroq bo'lsa ham qo'lida o'sha şey, tasbeh zikri bilan aytyapti biz ham azizlar bugun uyda o'tirib qancha tasbeh aytish imkoniyatimiz bor kimlardir mana hozir harakat qilib o'zlarini tasbehlarini zikrlarini yetkazyaptilar million milliontalab zikrlar aytilyapti millionlab tasbehlar aytilyapti har kuni yuz yuzlab xati qur'onlar bo'lyapti duolar bo'lyapti demak inshaalloh yurtimizdan bu baloni allohni o'zi bartaraf qiladi shunday ekan azizlar bugun uyda o'tirganimizda xonadonimizda bo'lganimizda bu narsalarni g'animat bilib qolaylik va albatta allohdan so'raylik bugun hammamiz duo qilishimiz kerak mana shu kechqurundagi duolar mustajab inshaalloh kechqurunda duolar qilsak kattalarimiz duo qilsalar ibodatdan keyin duo qilsak va kunimizni bekorchi narsalar bilan o'tkazmaylik hozir hamma bekorchi bo'lib qoldi uyda o'tirib uyda tomorqasi borlar tomorqani harakatida bo'lsin hunari borlar hunarlarini uyda qilsin ilmlilar ilmi ma'rifat bilan shug'ullansin qo'yingki uyda o'tirib vaqtimizni zoya ketkazmaylik unda isrof bo'ladi yana qaytarib aytamiz payg'ambarimiz alayhi a ikki ne'matni insonlar qadriga yetmaydi deganlar biri salomatligi ikkinchisi xotirjamligi bo'sh vaqti deganlar shuning uchun hozir salomatmizmi hozir bo'sh vaqtimiz bormi bundan unumli foydalanib qolaylik inshaalloh bu kasallikni yurtimizdan allohni o'zi bartaraf qiladi bugun muhtaram yurtboshimiz boshchiligida kasallikni oldini olishlik uchun hamma imkoniyatlar qidirilyapti jonkuyr shifokorlarimiz qo'ldan kelganlaricha harakat qilyapti yaxshiliklar yangi xabarlar ham eshitib turibmiz bir qancha fuqarolarimiz bemorlarimiz tuzalib ham chiqyaptilar lekin endi buni yoyilib ketishligini yagona oldini olish o'sha ko'rsatilgan tavsiyalarga amal qilish uyda o'tirish va uyda bekor o'tirmaslik duo qilish zikr qilish bir birimizni ehtiyotimizni qilishlik aizlar va boy badavlat kishilar esa bugun qo'llaridan kelganicha ehsonlarni qilishib ko'ngli yarimlarni ko'nglini olish imkoniyatini topyaptilar mana shu hozir markazlarga olib borilayotgan hadyalar odamlarni uylariga tashilyapti har kuni millionlab millionlab narxlardagi oziq ovqatlar bu albatta judayam katta ehson ixan, alloh ehsonlaringizni qabul qilsin ilohim xonadonlarimiz obod bo'lsin yurtimizdan bu kasallikni alloh bartaraf qilsin ilohim jumalarimizda bemalol endi jamoat bilan namoz o'qishligimizni alloh nasib qilsin assalomu alaykum va rahmatulloh